өстірілген. Бабақұл Тоқтай бұтын ұмырын тәбет ве экология сахасы білін бағылап, үртіміз орман қожалігі сахасын рөжләндіршті, көпләп ілмей татқиқат ішләрі, тәбетіміз өсімлік дүниясына асырап әвәйләшті, бейқияс қыса қошкен алымдыр. Olim hamma vaqt ilm izlash va o'rgatishdan to'xtamaydi. Bugun Boboqul To'xtayev ana shu munosib mehnatlari uchun prezident tashabbusi bilan ta'sis etilgan O'rmon xo'jaligi fidoisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. O'zbekiston aytadilar-ku, respublikamiz bu jannat makon o'lka deb. Va mana shuni ko'zim bilan iqror bo'lganman, ko'rib iqror bo'lganman. 2015-yilda dorivor sohani o'rmon xo'jaligi yerlarida barpo qilish, sohada dorivor o'simliklar introduksiyasidan keyin sohada mana shuni plantatsiyalarni amalga oshirish bo'yicha ko'p ishlarni amalga oshirdik. Hozirgi vaqtda 75 ga yaqin dorivor o'simliklar o'rmon xo'jaligiga kirib keldi. Yashil makon tashkil qilingan joylar juda ko'p bo'ldi. Yigitlar, qizlar, doktorantlarimiz bor, olimlarimiz bor, o'rmon xo'jaligi hududlarda ishlayotgan odamlar bor. Hammasini, demak, taqdirlash mumkin. Yaxshi ishlasa agar, tak, o'sha ishga fidoi bo'lsa agar, bir kun kelib taqdirlanadi. U ko'ngli ko'tariladi va hayotda bo'lgan qarashi boshqacha bo'ladi. Kecha O'rmon xo'jaligi ilmiy tadqiqot institutida O'zbekiston Respublikasi O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi tomonidan tantanali marosim o'tkazildi. Ta'kidlash joizki, 2021-yil 6-mayda hukumatning O'rmon xo'jaligi fidoisi ko'krak nishoni ta'sis etilgan bo'lib, bugungi kunda mamlakatimizning o'rmonchilik sohasida ko'p yillar davomida halol va samarali mehnat qilgan faxriylar, marhum kasb fidoilari, ayni chog'da esa ushbu jabhada faol va samarali faoliyat olib borayotgan 100dan ortiq insonlar ko'krak nishoni bilan taqdirlandilar. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 77-chi sessiyasida muhtaram prezidentimiz Qoraqalpog'istondagi Aral fojiasi to'g'ri juda katta minbardan nutq so'zladi. Bugungi mana shu muhtaram prezidentimiz shu prezidentlik birinchi 5 yillik prezidentni boshlashidan shu Aral muammosi bo'yicha juda katta ishlarni tashkil qilib berdi. Bugungi kunda Aralning tagida 1 million 700 gektar yerga saksovul ekilib, juda katta ishlar qilinib, bu qahramonlik ishlar desa bo'ladi. Bu endi men o'ylayman, bu bizning Qoraqalpog'istonga bo'lgan, Qoraqalpog'iston xalqiga bo'lgan juda katta hurmat deb bilaman. Ekologiya muammolari, iqlim isishi bilan bog'liq muammolar, hammasi juda ham bir dolzarb nuqtaga ko'tarilgan paytda aytish kerakki, ekologik xavfsizlik, aytish mumkinki, iqtisodiy xavfsizlik qatori yoki deylik, davlat xavfsizligi qatori muhim darajaga ega bo'lgan nuqtada turgan holatda biz respublikamizda aynan o'rmon xo'jaligiga, o'rmon barpo qilishga, yashillikka juda katta e'tibor berilib borilyapti. Xabarlaringiz bor, 2017-yilda o'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi qaytadan tashkil topdi. Va oxirgi qilingan 5 yilda qilingan ishlar kerak bo'lsa asrga tatigulik ishlar qilindi. O'rmon barpo qilishlari bir necha 10 barobarga oshdi. Dunyoda rivojlangan mamlakatlarda o'rtacha har bir insonga 18-20 tadan kam bo'lmagan daraxt to'g'ri kelish kerak, yashillik to'g'ri kelish kerak. Bugun aynan mana shu qadam-qadam bizlarga olib borilayotgan ishlarimiz yaqin 5 yil 6 yilda demak mana shu rivojlangan davlatlar darajasidagi yashillik bilan qoplangan mahallalarga aylanamiz, shaharlarga aylanamiz.
Mana bugün o'zlaringiz guvohi bo'ldingiz. Har bir ko'krak nishoniga sazovor bo'lgan odamlarimizni, o'rmonchilarimizni ko'zi qanchalik yonib turganligi, ulardagi his hayajon, ulardagi bir qudrat, yana kelajakka bo'lgan ishonch, ishlardagi g'ayratni o'zimiz ham ko'rdik. Albatta bu kabi ishlar nafaqat yosh avlodimizga, butun o'rmonch faoliyatida olib boradigan 10 mingga yaqin jamoaga bu motivatsiya beradi. Jamoani bu ilhomlantiradi, ruhlantiradi yangi ishlarni qilishga. Men o'ylayman, bu kabi ishlarimiz davom etadi. So'nggi vaqtda yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, shahar va tumanlarda ekologik ahvolni yaxshilash, o'rmonlar maydonini kengaytirish, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida O'zbekiston Respublikasi O'rmon xo'jaligi tomonidan ham bir qancha maqsadli va samarali ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Soha mutaxassislarini e'tibor va e'tirof nishonasi bo'lgan mazkur ko'krak nishoni mukofoti bilan qutlaymiz. Yangi zafar va yutuqlar bardavom bo'lsin.